Boyga sotildi mi bu? Neç pul bo'ldi? 8150. Qulluq bo'lsin, yili necha? 20. To'ylarga minglar. 8150 2022 salondan chiqqan o'rtoqlar. Mana sizlarga 12 razmer balon. Salondan qanday chiqqan bo'lsa, unda shu holatda sotiladi demas. Akalar, necha pul bo'ldi? Assalomu alaykum. Necha pul bo'ldi? Yili chi? Qulluq bo'lsin, 55000 yurganmi? Kraskasi qanaqa? Toza. Assalomu alaykum do'stlar, Boja Marketga xush kelibsiz. Do'stlar, bizda semirtiradigan, oziradigan, soch soqollarni moshina qilib chiqaradigan dorilarimiz bor. Bizdan zakaz qilishingizda qulayligi, bittadan ko'p olsangiz, roliklarimiz podarka do'stlar. Aksiya narxida bo'ladi. 5%li, 16%li, 10%li, 12%li va boshqa minaktillarimiz bor. Semirtiradigan, oziradigan dorilarimiz bor. Boja Market 916-008-2424 nomerlariga WhatsApp'dan, Telegram'dan telefon qilamiz do'stlar. Do'stlar, Boja Market'da yana bitta qulaylik, kiyim kechaklar, bosh oyoq bor. Yana bitta qulaylik do'stlar, nima kiyim olishingizdan qat'i nazar bitta futbolka podarka do'stlar. Bizda eng asosiy qulaylik Rossiyaning Luboy shahriga dostavka bor, Moskvaning Luboy metrosiga tekin dostavka. 6100 2013 55000 yurgan kraskasi toza 6100 ga. Gap yo'q amakalar, gap yo'q. Akalar sotilmadimi? Boy aka nech pul bo'ldi bu? Sotildimi? Nech pul bo'ldi? 5000. Yilichi. Qulluq bo'lsin. 5100 ga 2013 12 razmer balonlari bilan gazlari bilan sotilib turtoqlar. Neç pul bo'ldi akam? Sotildimi aka? Neç pul bo'ldi aka? 7.5 yili nechchi? Qulluq bo'lsin aka. 7500 ga 2021 sotilibdi. Ko'rdinglarmi? 22 nech pulga sotilgan u? 21 nech pulga. Aka neç pul bo'ldi? Sotildimi? Yilichi. Qulluq bo'lsin aka, ikkinchi paysa bu. 2014 130000 yurgan ikkinchi pozitsiya o'rtoqlar 6152. Oma gap yo'q. Sparklar ko'tarilib ketibdi. Boy akalar nima bo'lyapti? Qanaqa zamonda yashayapmiz o'y? Sotilmadimi aka? Sotilmadimi? Sotilmadi akalar. Sizlar 2004 yilgi Nexia 1 4800 dedizmi? Gap yo'q. Nech bermas aka buni? Yilichi. 17 18 da 6300 ga berilmayapti. 13 razmer balon, zapas balon ham yo'q bor. Hey, brat, bosing gazini. Necha pul bo'ldi? 9.5 20. 2020 9500 ketdi dollar. Spark. Ey. Boy aka necha pul bo'ldi boy aka? Yilichi 13 2013 o'rtoqlar 5500 ga gap yo'q, gazini bosing. Aka sotilmadimi bu? Bo'ldi do'stlar, buni reklama qilganman, kechqurun polni obzori chiqadi. Sotilmadi bu, 2013 da avtomat korobka tozasidan. Rangini qaranglar, buni rangini. Bay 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 akalar. Sotilmadimi aka bu? Sotildimi? Nech pul bo'ldi? 7800. 7800 nechchi? Qulluq bo'lsin, to'ylarga mening. 7821 gazlari bilan gap yo'q. Aka nech pul bo'ldi bu? Bo'ldi, sotilmadi to'rtoqlar. Qulluq bo'lsin akalar. Nech pul bo'ldi? Hop bo'ladi. Eshitmadim o'rtoqlar, gapirmadim. Aka nech pulga sotildi bu? 8800 yilichi. 22 8800. Gap yo'q. Tiko ham kelyapti. Sotildimi Tiko? Nech pul bo'ldi? Nech pul bo'ldi, nech pul? 21. Yilichi. Qulluq bo'lsin, to'ylarga mininglar. Gap yo'q. Qosh bosh qilsanglar shu nomerdaman. Aka sotildimi? Sotilmayapti. Nech pul bo'ldi aka bu? Bu ham sotilmadi. Do'stlar, sotilmayapti Nexia Tiko. Sotilibdi. Damas sotilmayapti. Xullas, Qo'qon mashina bozoridamiz akalar. Gap yo'q. Mana sizlarga. Aka sotildimi? Nech pul bo'ldi? Yilichi. 2019. Nech pul bo'pti? 8800 o'rtoq, xullas sotildi. Sotildimi aka bu? Nech pul bo'ldi? Yilichi.
Kulluk basın. 2019 10200 ket. Bermadingmi? Sotildim aka? Sotilmabdi. Nech pul bo'ldi aka? 1100. Yilichi? 2011. Kulluk basın. To'ylarga mininglar. 2011 4100. Sotildim boy aka? Ne bu yok? Sotilmadim aka? Sotildim aka? Sotilmabdi o'rtoqlar. Spark. Boy aka sotildimi? Bolura neç binge vermediniz? 6 binge vermediniz. Yılı neçiydi? 17. 17'nin 6 binge? Avtomatken avtomatken. Kraskasçı? Asfı jit kılınca. Haa, 2017'nin avtomatını 6 binge vermedi. Orta asfı jit kılınca. 17'nin 6 binge vermedi. Neç bol da ki bu? Satılmadı. Hop. Next 3. Hake neç bol oldu bu? Olmadı. Olmadı mı? Bu oldu ki en sefer o da haklısı böyle. Satılmadı mı hakeler? Satılmadı mı? Neç pul buldu? 21? 2,5 bin gelin etçi. 96-2500 gün. Zor hake. Satıldım hake. Neç pul buldu? 8. Yıl etçi? 7. 2007. 2800 gitti orta olar. Hakeler satıldı mı bu? Neç pul buldu? Yıl etçi? Dostlar 5500 gün satılıptı. Yılın ne yaşı dedin? 2014 5500. Zor o. Kras kası bor şekli dedik. Satıldı mı bayağı? Ne çul buldu? Yılı çi? 18 10200. 10200 olur ya satılıp görüyoruz. Ya bir yok. Mazakalı. Hake satıldı mı bu? Ne çuldan kaçtı? Hop böyle hadi. 5500 daha bak ya. 47 12'ni 12'ni 4700 ga bermab. Sotilmadim brat. Nech pul bo'ldi? Yilichi? 83 89 o'rtoqlar 12 million ga ketibdi. Gap yo'q. Men bilan teng ekanda? Gap yo'q aman. 89. Sotildi nima aka? Nech pul bermas aka? Next ya janoblar ishlab. Aka sotildimi bu? Nech pul bo'ldi? Yilichi? 97 3100 ketdi. Yashang, qulluq bo'lsin. To'ylarga mining aka. Do'stlar, ketdi mana sizlarga Nexia. Boy aka sotildim boy aka. Nech pul bo'ldi? 6200. Yilichi? 16. Qulluq bo'lsin. 6200 ga 2016 4-13 yangi balon. O'rtoqlar, men mashinani o'sha obzor qilganman. Chiqadi yoki chiqqan bo'ladi bu videoni ko'rayotganlarda. Sotilmadim boy aka. Kiya dostlar, Kiya'ni soruyorum. Hake satıldı mı bu? Hop buladı. Satılmadım hake bu? Neç buldan kaçtı? 77'den. Yılı neçti bunu? 13.77'ye bir madis. Toza mı? Valla. Satılmadım hake bu? Hop. Hakeler satıldı mı? Neç bul buldu? 20.000. Yılı çi? 90. 90-chi yil 1100 ga. Qulluq bo'lsin aka. 11 millionga mana bunaqangi lada-ladaklar olib yuribdi. Gap yo'q ama. Aka sotildimi bu? Yo'q. Hop bo'ladi. Sotilmadim aka. Sotilmadi. Boy aka sotilmadimi bu? Sotilmabdi. Sotildim aka? Sotmadim. Nech pulga sotmadingiz? 4000 ga bermadim. Yili nechchi edi? 2011. Haa, böyle oradık. 2011 4000 ge satmaptı akeler. Satılmadı makam? Satılmaptı. Kulluk basın makam? Ya, ne satmadı ileri? Köpçülüğü öptürüm. Satıldı makam bu? Ne çıldı oldu? 6000. Yılı çi? 2012 6000 ge ketti. Kulluk basın makam. Lassa, zaten bit kameraları bilen. Zor öptü onu. Satıldı makam? Satıldı mı? Satılmadı mı? Reklama gelmem benim çortolar bunu. Satılmadı mı şey bu? Neç bilgi vermediniz? Yılı neçiydi? Bu oldu ki. 84. yıl yine 17 yani 1700 gibi bir map çortolar. Hop radnoylar. Bismillahirrahmanirrahim. Sizler ya Nexia 2'nin sargıdan bana kelib kiran yoraman degan bratlar ya. Keler korsuk yapın. 2009 yıl ishlab chiqarilgan sarıqda bo'lgan. Sarı renk lekin uçmaya dükkanı yaptı. Kaltagi çi bunaki?
Mana balonlarni ko'rish. Oldi orqa qanaqa? Usitirlar. Usitir almashgan, lekin kaltak yo'q. Gap qaranglar. Aka shu ochiq ekan. Va do'stlar, motorlarimizni ko'ryapsizlar. Holat 1.6 mi bu? Voy brat. Motor 1.6 mi? 1.6 motor gidravlikasi bor, podraniklarning holati, antipress va choklarning ko'rinishi. Usitir almashgan. Hop, holati, ko'rinishi, gazlar o'rnatilgan. Motorda rasvod bormi? Rasvod bor. Qancha? Qiladigan. Hadaway korobkalarichi, aka? Zo'r. Balonlaringiz ham o'zi kelib qopdi, Greenlander balon o'rtoqlar, ko'raverasizlar, hamda avtomashinaning ko'rinishi. Salonlar Lux Salon, Linonum Polik, Sidinya Chihol va do'stlar Magnitofon Torpedo, orqa tomon Sidinya patologlari holati bo'laveradi. Xo'p, ukam. Nech pullar aytyapsiz o'zi bunga? 1400 ga. Akalar, Matizni puli-ku bu. Matizni puliga Nexia minaman deganlarga 3400 ga bor, albatta o'sha motorlarni hisobga olgan holda to'rtoqlar arzon qilib beraman deyapti telefon qilaverasiz. Mana do'stlar ko'rinishi, chap tomondan ko'rinish holatlari va o'ng tomondan ham ko'rinishi. Temir metan va pollarni ham ko'rsatib qo'y bir qator o'rtoqlar. Mana sizlarga ko'rinish choklari. Variantga berasizmi aka? Barter qilamiz. Barter qilamiz o'rtoqlar va naqdga 3400 dedingiz-a? Dahshat o'rtoqlar, dahshatli narx. Nexia 2009 bo'lganda ham 1.6 salonlarimiz Lux 3400 kamini qilib beraman deyapti. O'zgarish kamchiliklar bor, o'shlarini hisobga olgan holatda. Boy aka, naqdga 3 tupasi berasizmi? To'g'rigachi. Nomeringizni aytib qo'ying. 91617 1007. Jigarellolar aloqaga chiqinglar. Sog' bo'ling aka. Qaysini? Bu rossiyski yili nechchi? 2001. Keling, 5 ta oling. Kraskasi qanaqa? 50% bu. 50%. Kaltagichi? Bular yo'q. 2001 tramblyor motor o'rtoqlar 50% kraskasi bor. 50% kraska bor, lekin udar yo'qmi? Udar yo'q. Javob. Tekshirib olaveraman. Konditsionerlar o'rtoqlar, akkumulyator, gidravlikasi bor, antipress, mana podraniklarning ko'rinishi. Akalarimiz so'raydi, holatini usitir chak almashganmi? Usitir almashgan. Almashgan. Motorda rasxodchi? Rasxodi yo'q. Qadovoy korobkachi? Yaxshi, hamdulillah. Qadovoy korobka yaxshi, balonlarni ko'ryapsizlar, rasxodlari yo'q ekan, lekin deyapti signalizatsiya. Va avtomashina mana sizlarga salonlari Lux Salon. Sidinani ko'rinishi, barlar kojinli, Pepsi'ni bo'shatib qo'yib tagamiz uje va orqa tomon patolog va stoklarning holati. Do'stlar, soatimiz millari 9:30 ni ko'rsatyapti, lekin O'zbekiston diyorida issiq gida shu 8 darajaga chiqib ketdi-yu. Sushli bo'lyapti, pardalar tutilgan hamda temir metan gaz balon chap tomondan ko'rinish holatlari va o'ng tomondan ham ko'rinish holatlari. Pollari, mana bunaqangi pollar va mana aka zavodskoy o'zining pollari. Zapas balon damkrat qani? Voy aka. Zapas balon damkrat qilib berasizmi? Uyda. Uyda turibdi. Nech pul deyapsiz buni? 4000 deb o'tiraman. Variantchi. Variant emas. Faqat naqdga. Qayerdagi mashina? Porto. Porto, o'z haydab yurgan mashina. 4000 kami bor. 30 bitta naqd bor desa-chi? Bo'ldi aka, bozoringiz bersin, nomeringizni aytib qo'ying. 99. 537. 537. 1501. 15? 01. 01. O aka, yilini aytib qo'ying. 2001 aka. Do'stlar, mana balonlar. 2001 4000 kami bor deyapti. Men 31 beraman desam, yo'q ekan bo'lmaydi deyapti. Telefon qilinglar, yoqqa bo'lsa maslahat qilib olib ketaverasizlar. Boy aka, bozoringiz bersin. Akalar, 14-yilgi Nexia 2 oppog'idan. Qayerdagi mashina? Yospaya, shahar territoriya. Yurgani qancha? 199. Kraskasi nima dedingiz? Detalda bor, yengil. Qaysi detalda? Oldi krilla kapot, orqa krilla bor. Oldi krilla kapot, orqa krilla mondam, yonargindan. Mononda bor ekan o'rtoqlar. Ana salonlarning ko'rinishi. Prostoy salon. Ko'rinish holatlari. O'zlar nomingizlarda. Shunaqami? O'zlaringlar haydab yurgan. Do'stlar, dehqonidan bo'lsin, ukaxon deydigan radnoylarga o'zlari haydab yurgan
dehqonchilik ukam deyapti, bemalol telefon qilaverasizlar. Balonlarni ham birato'la ko'rsatib qo'yay sizlarga. Mana sizlarga balon holatlari, kalpaklar, sons gibrid motor, gazlar o'rnatilgan, akkumulyator hamda avtomashinaning usitirlari odolasi o'ziniki. Padraniklarni ukam deganlarga, mana sizlarga padranik holatlari va bu tomondan ko'rinishi. Aka motor, xadavoy, korobka. Oladigan, minadigan, xudo xolasa agar behijolat. Temir metan gaz balon 100 talik va zapas balon yap yangidek turibdi mana. Holati orqa tomon ko'rinish pol qismlarining ko'rinishlari mana ko'rib bahosini berasiz. Bu tomondan ko'rinish chok qismlari, choklari. Dehqondan o'zlari nomida. Nech pullar haytyapsiz aka? Yarim deyapti zo'rini. Variantga berasizmi? Bez gidravlik. Bankga kelishaveramiz, variant kelishmaymiz. Devoga barterchi. Yo'q. Aka, naqdga 5 ta atrofida berasizmi? Tikdon qilisharsin. Nomeringizni aytib qo'ying. 99 ga. 699. 644. 644. 40 10. Yurgan qanchadiz buni? 339 ming yurgan akalar o'zini dehqonlardan 2014 uchta joyda kraska bor. Telefon qilsin, maslahat qilib kelishilgan holatda ukam olib ketaveradi deyapti. Sog' bo'ling, brat. Akalar 2000 monom aka? Ha, monomi? 14. Kraskasichim. Kraskasi mana 27 Yurgani qancha aka? Yurgani qancha aka? 144 ming yurgan balonlarni ko'ryapsiz o'rtoqlar, Greenlander, ichki holat kirillar, kalpaklarning ko'rinishi. Aka, qayerdiki mashina? Paxtobod. Motor, xadavoy, korobka. Hamma yo'q zo'r. Mashinada kamchilik yo'q. Bo'laveradi do'stlar, ikkinchi pozitsiya bu. Ikkinchi pozitsiya. Mana sizlarga motorlarning ko'rinishi, propan, gaz, gidravlik, antifriz holatlari, rasxodlari yo'q. Aha. Akkumulyatorlarning ko'rinishi. Kamchilik yo'q, xudo xohlasa deyapti. Signalizatsiyalar o'rnatilgan. Hamda do'stlar, ichki salonlari mana. Luks salon. Barlar ko'rinishi, radnoy magnitofon, holat patologlari. Aka, bo'ldi, topdim. Mana ko'rinishlari. Orqa bagajlari deganlarga mana. Do'stlar, qaranglar, propan qo'ysizlar, qanaqangi joyda ekan ham qilasizlar. Ekonomicheski bo'lib ketadi. To'r qopun indamet qorasib, ikkita odam zig'adamash etgan mana. Choklarning ko'rinishi, Plex va bu tomonlarning ko'rinishi choki. Holati pollari. Zapas balonlarini uydan olib berasizmi? Ha, zapas balon. Nechi pul deyapmiz aka buni? 8.5 kami bor. Variantga beramizmi? 5-6000 pul bo'lsa beraveramiz. 5000, 6000 pullar bo'lsa, variantini mayli gaplashamiz. Telefon nomeringizni aytib qo'ying. 94 li. 566. 27 00. Jigarlar aloqaga chiqdinglar. Sog' bo'ling akam. Xudoingiz bersin. 308 ming yurgan 2013-yil ishlab chiqarilgan eshikni beti, kapotni beti dedingiz-a? Uchi ozgina o'rtoqlar, keyin yana bitta joyda petnosi bor. Kobalt so'ragan bratlarga, mana bunaqangi o'rtoqlar, shampanski deb qo'yasizlarmi? Xuddi shunaqa. Yana buni kimdir aytadi, zolotoy pesochniga o'xshagan rang. Gazlar o'rnatilgan, 1.5 motor, akkumulyator, gidravlika, antifriz holatlari. Aka, nima kamchilik bor mashinada? Yursa bo'ldi, demak, gaz quyib. Qayerdagi mashina? O'zimizning Andijon shahar. Andijon shahar, gazini quyib, gazini bosib yursa bo'ldi. Nomingizlarda mashina? Ha, o'zimda. Xo'p, motor, xadavoy, korobka. Hamma yo'q, joy, joy. O'zingiz qayda yurgan mashina? Do'stlar, holati ichkilik nonim, chim, sizinchi qo'l bar, magnitofon, torpeda, orqa tomon, patolog holati. O'zlari minib yurgan o'rtoqlar o'zini egalaridan bemalol telefon qilaverasizlar. U oyoqda ayda diodlari ham polni bor, ko'rgan bo'lsangiz. Va balonlarni ham orada ko'rsatib qo'y, 14 razmer balon. Mana ko'rinishi va kirillarining ichki holatlarini ko'ringlar. Sizinchi qo'l, patologlar ko'rinishi. Xo'p, akam, qani bir orqa tomonini ham ko'rsataylikchi. Temir, metan, zapas, balon, damkrat kuluch, choklari mana aka. Xo'p, nechtalik gaz balon? 80 talikmi? 80 talik. Mana do'stlar, choklari, baqinlarni ham ko'rinish ro'yati sizlarga mana. Nech pul deyapsiz aka buni? 7.5 kam bor. Variantga berasiz. Variantga beramizmi? Barterchi. Faqat naqd pulga o'rtoqlar, bemalol telefon qilasizlar. Aka, bozor qildimi, bir bergan bo'ldimi?
Verişte. Ocak'a ne hiçbir gibi vermeyiz bunu? 67 gibi vermeyiz. 67 kılıç gibi vermeyiz. Böyle uğradı. Naht pulu var her zaman o biraz. Naht pulu var yetmeyin böyle uğradı. Bunca şu ne kadar? Bankçi bank. Aksi yok bizi naht pulu olsa bu olur. Numeri zaten koyun. 90 li. 144. 144. 70. 37. Ozini egalardan ko'p so'raganlar, mana akalar 7000 ga berib yuboraman ekan deyapti, telefon qilinglar. Bankini ham maslahat qilamiz. Kobalt so'ragan radnoylarga. Sog' bo'linglar. 2005 kraskas kapotda oldida. Kapotda krilada o'rtoqlar holati tramblyor motor, usitirchi usitir aka. Usitirlarimiz o'ziniki o'rtoqlar, akkumulyatorlar, gidravlikasi bor, podramniklari, tramblyor motor. Mana sizlarga holati, ko'rinishi, podramniklari. Motorda rasxod bormi aka? Yo'q. Xadovoy korobkalar qanaqa? Balonlari ham cho'tki ekan lekin o'rtoqlar. Va salonlarimiz mana sizlarga. Linonun polik sidenya chexol, afshipka mana buni qarang, ko'tarib chirguch upravleniya va holati, ichki salon ko'rinishlari, patrublarning holati. Pulini ham aka chiroyli qilib kelishtirib beraman demoqda. Mana. Kamchilik yo'q aka, xudo xolasa. Qayerdagi mashina? Asaka. Asaka, dokumentlar bitaveradi. Asakadan ham juda ko'pchilik kuzatadi o'rtoqlar, dokumentlar liboyga bitaveradi. Orqaga mana bunaqangi plex nimalar, spoilerlar. Va do'stlar, 100 talik temir metan, zapas balon, damkrati joyida. Mana port qismlarining ko'rinish holatlari va bu tomondan ham ko'rinishi. Aka, necha pul narx aytyapsiz endi bunga? 1800 kam bor deyapti. Variantga berasizmi? Ozroq bo'lsa beramiz. 4800 kami bor. Ozroq puli bo'lsa berasizmi? Yo'q. Ozroq yetmasam. Ozroq qolsa. Bozor necha pul qildi? Bozor 4 tepasi berishyapti. 4 atrofiga bermaysizmi? Yo'q, unga bo'lmaydi. 4.5 atrofiga beramiz. Nomeringizni aytib qo'ying. 90 li. 90 li. 210. 210. 1682. 1682. Sog' bo'ling aka. Bozoringiz bersin. Chapsh yetmay qolsa, mayli ukam deyapti, kelishtirib beraman deyapti, lekin ko'proq puli bo'lsa, qolganiga 1-2000, bir uyoq-buyoq yetmay qolsa, uyog'ini gaplashamiz ekan demoqda. Nechchi deyir aka? 13. Kraskasi qanaqa? Yurganichi? 225 000 yurgan, 2013 petnosi bor. Pozitsiya 2 midi? 2 yevro avtomat, gazlar o'rnatilgan. Mana aka, gidravlika, ABS tormozi, motorlarning holati. Aka, texnik holat qanaqa? Motor, xadovoy, korobka. Hamma yo'q zo'r. Mana do'stlar, balonlarning ko'rinishlari, holati. Aha. Dokumenti ham behijolat. Dokumentlari ham behijolat, poliklar, chexol, avtomat, korobka. Mana o'rtoqlar, bar, orqa tomon patologlarning ko'rinishi. Xo'p. Nech pul narx aytyapsiz bunga? 8000. Variant yo'llari chi aka? Mana aka, ko'rishlar mumkin. Barter qilorsiz kerak. Spoilerlar orqa tomonda hamda avtomashinaning ko'rinishi. Bu tomon zapas balon, damkrat kluch, ko'rinish holatlari, akalar gazlar o'rnatilgan. 8000 kam bor, faqat naqdga gaplashamiz ukam deyapti, kelishilgan holatda. Aka, bir necha pullarga beraveramiz endi bu 73-72 lar atrofida bitami? Qo'shib beraveramiz. Nomeringizni aytib qo'ying. 91. 91li. 493. 73. 73. 10. Bo'ldi, bozoringiz bersin. Sog' bo'ling. Kobalt so'raganlarga qadar olib ketaverasizlar. Lasetti so'ragan jigarlarga 2009 degiz aka. Kraskasi qanaqa? Tomdan pastda oldilichi oldi orqa kaltay paltay. Do'stlar, mana sizlarga ko'rinishi 1.8 motor, gidravlika holati, ko'rinishi gazlar o'rnatilgan, podramniklarning ko'rinishi va avtomashina mana bunaqangi o'rtoq usitirlari holati. Qancha yurgan ekan bu? 500 000 yurgan. Motorda rasxodchi. Qadovoy korobka. Moshni. Qayerdagi mashina? Charm xu balon o'rtoqlar, saka diska o'zlar bilasizlar, zo'r balon shu charm xu ham. Signalizatsiyalar o'rnatilgan, xudo xolos ukam kamchilik yo'q mashina deyapti. Endi tomdan past kraska, linonim qilingan polik bor, sidenchi xol, barlar kojinli, eshiklarimiz o'rtoq mana bunaqa gap-gap print va fshipka kojinli ko'tarib chirguch. Xullas, salon polni elektronika audio tizimlari ham mana o'ziniki. Xo'p. Yaxshi. Patologlari ham o'rtoq zamish misoli. Gap yo'q aka.
Orqa bagajni ham hozir ko'rsataman sizlarga. Xuddi o'z aka. Mana ichki salon holat patologlar. Flex, flex. Temir metan gaz balon. Generalni berasizmi mashinani aka? Beraman. Xohlang o'tkazib oling, xohlang generalniga ham roziman ukam deyapti. Mashina o'zlarining nomida. Qancha narxi? 68, 6800 kami bor. Variant chaki? Necha puli borga? 2000? 4000. Do'stlar, 4000 puli borga variantga. Muddat qanaqa? Vodiyga berasizmi? Namangan Farg'ona ketaveradi. Do'stlar, 1 yil muddatga 4000 puli borga vodiychi beraveramiz. Telefon qilinglar. Anjonmi, Namanganmi, Farg'onami, tumanlarni ham o'sha qizig'i yo'q. Nomeringizni aytib qo'ying aka. 95 li 045 93 97. Sobiling bozoringiz bersin aka. O'zlari nomida moshinaklar, sinaxta moshina ukam deyapti, aloqaga chiqinglar. Bo'ldi aka, xo'p. Yili nechi ukam? 2014. Do'stlar, 2014. Bo'ldi aka, chiqarmay qo'yaman. Kraskasi qanaqa? 2000 lada petmi? Mononda. Do'stlar, o'ng tomonda orqa krilada petno bor. Yurgani qancha? 111 ming yurgan, mana bunaqangi o'rta aptechkalari bilan. Holati qayerdagi mashina? Boston. Mana o'zimizni Bostonmi yoki Bo'st tumanimi? Bo'st tumanimi yoki mana Boston? Bo'st tumani. Do'stlar, Bo'st tumanidan ekan, o'zlari nomida o'zlari haydab yurgan mashina. Biru 6 5 konditsioner gidravlikalari bilan. Oldi pechati? Oldi orqa pechat. Oldi orqa pechat. Motor rasxodchi aka? Rasxod yo'q, xadavoylar joyida, akkumulyator yangi. Xadavoylar joyida, akkumulyatorlar yangi qilib qo'ydi. Jigar pultlari bor. Mana ko'rasizlar. Propanmi? Propan. Propan aka, jigar pultlari bor. Zavod qiladi. Ha, zavod. Mana do'stlar, ko'rasizlar, balonlari ham bars, o'rtoqlar kalpalarining ko'rinishi hamda avtomashinaning ichki salonlari mana sizlarga holat. Linonim, polik, sidenya, bar, magnitofon, ichki salon, patolog holatlari yaxshi. Aka, dehqonchilik ekan, dehqonlarga necha pul deyapsiz endi buni? 6600 kami bor. Necha dedingiz? 14 dedingiz? 111 ming. 55 ta naqd bor desa-chi? Ol, maza qilib, ikkita qo'shadi. Variant chaka, variant. Variant qilib beraveramiz. Necha pul bor? 4000 puli borga chiqaveradi. Namangan Farg'ona ham kelaversinmi? Kelaversin. Vodiy ichi o'rtoqlar, mana 3000 4000 puli borga 16 2014 mashina holat. O'sha bitta joyda kraskasi bor dedim. Dehqondan variant so'ragan bratlarga telefon qilinglar. Nomeringizni aytib qo'ying. 99. Naqqa ham sotadi? 99. 979. 979. 78 28. 78 28. Aka, bozoringiz bersin. Rahmat. Sog' bo'ling.